Bugungi mavzuyimizda sizlar bilan there is va there are'ni o'rganamiz. There is va there are o'zbek tilida biror bir narsa bor degani. Hozir buni birma-bir ko'rib chiqamiz. There is biz there is'ni asosan birlik otlar bilan ishlatamiz. There are biza there are'ni asosan ko'plik otlar bilan ishlatamiz. Endi there is'ga misollar ko'radigan bo'lsak, there is a big tree in the garden. Ya'ni bog'da katta bitta daraxt bor. Keyingi misolimiz there is a cat in the room. Ya'ni xonada bitta mushuk bor. Ko'rib turgan bo'lsanglar there is ya'ni birlik uchun. Birlik uchun bo'lgandan keyin bu yerda ham faqat birlik otlar kelishi kerak. Ya'ni bitta mushuk. Va mushukdan oldin biza article ishlatganmiz. There is an expensive house. Ya'ni bitta qimmatbaho uy bor. Endi bu yerda an article kelgani sababi bizda unli tovush, ya'ni expensive. Shuning uchun ham biz an article ishlatganmiz bu yerda. Ya'ni bitta qimmatbaho uy. Keyingisi bizda there are, ya'ni biz buni ko'plik uchun ishlatamiz. Misol uchun there are 7 days a week. Ya'ni bir haftada 7 kun bor. Ko'rgan bo'lsanglar biz are'dan keyin ko'plik ishlatganmiz. There are'dan keyin keyingi misolimiz there are a lot of apples on the screen. On the screen degani ekranda degani. Ya'ni ekranda ko'p olmalar bor. A lot of bu yerda ko'p degani, keyin biz a lot of'dan keyin ham ko'plik olishimiz kerak. Keyingi misolimiz there are 4 penguins on the stage. Ya'ni on the stage degani bu yerda sahnada. Sahnada 4 ta pingvin bor. Keyingimiz bizda short forms, ya'ni qisqartirilgan shakllar. Ya'ni there is, ya'ni i'ni o'chirib olamiz-da, s'ni qo'shib olamiz, qo'sh tirnoq ochib. Bunda ham shunaqa. There are, ya'ni a harfi ketadi bizda va are i bilan qo'shib olamiz. Xo'p, do'stlar, bugungi mavzuyimiz shundan iborat edi. Keyingi darsimizda biz there is, there are bilan some, any, much, many'ni ishlatishni o'rganamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.